Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali Sunni yo'ldosh orqali Asia Sat 3 C to'lqini 370-kanalda dushanba kunlari Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da Shuningdek har kuni 340-kanalda 17:30 va yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da yoki internetda istalgan paytda Amerika ovozi xolis Tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Inqilobdan keyingi o'zgarishlar, matbuot erkinligi. Amerikada saylovoldi mashmashalari. Seattle shahri AQSh-O'zbekiston aloqalarida muhim rol o'ynaydi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Yaqin Sharq va Shimoliy Afrika hamon g'alayonlar girdobida. Uzoq yillik avtoritar rahbarlar hokimiyatdan ag'darildi. Kimdir qochdi, kimdir halok bo'ldi, kimningdir taqdiri sudda. Tunisda boshlangan arab bahori Misr, undan keyin esa Liviyaga ham o'tdi. Suriya va Yamanda namoyishlar bugungacha davom etmoqda. Bahrayn ham beqaror. Biroq inqilob va katta burilishlar yuz bergan mamlakatlar birdaniga o'zgarib qolmaydi. Yopiq jamiyatlar bir kunda oshkora va erkin muhitga aylanmaydi. Demokratiya oson ish emas. Tafsilotlar bilan Odil Ro'zaliyev. Misr prezidenti Husni Muborak yil boshida hokimiyatdan ketganida mintaqada matbuot erkinligi barq uradi degan umid uchquni paydo bo'lgan edi. Ammo namoyishlarga qarshi tazyiqlarning davom etayotgani va chiqishlarning davlat matbuotida yoritilishi jurnalistlar oldidagi muammolarning uchini namoyish etdi xolos. Davlat matbuoti namoyishchilarni qurollangan to'da deb aholini harbiylarni qo'llab-quvvatlashga, namoyishlarga qarshi turishga da'vat etdi. Bu shundan dalolatki, davlat matbuoti, davlat jurnalistlari haligacha isloq bo'libgina qolmay, axborot uzatish borasida faoliyati yomonlashdi ham. Mustaqil axborot manbalari davlat matbuotining namoyishlarni yoritish uslubini tanqid qildi. Mamlakatni vaqtincha boshqarayotgan harbiylar esa alohida matbuot anjumani o'tkazib, o'z nazoratidagi ommaviy axborot vositalari ishini olqishladi. Misrlik jurnalistlar fikricha, muvaqqat kengash televideniya faoliyati va ko'rsatuvlar programmasiga ko'p aralashadi. Ommabop so'nggi so'z nomli tok-shou olib boruvchisi Yosir Fuda bunga norozilik bildirib, ko'rsatuvni noma'lum muddatga to'xtatib qo'ydi. We're seeing this tug of war. Voqealarni yoritishda xolis va mustaqil bo'lishga intilayotgan axborot vositalari va ularni hamda vaziyatni nazorat qilishga oshiqayotgan harbiylar o'rtasida o'ziga yarasha urush ketmoqda. Harbiy muvaqqat hukumatda islohotga xohish yo'q. Uni tanqid qilgan muxbir va blogerlarning ayrimlari hibsga olindi. Boshqalarga jazoning o'zga choralari qo'llandi. Карли Карнинг айтишча, инқилобий ўзгаришларни бошдан кечирган минтақа давлатлари орасида яқинда сайловлар ўтган Тунисда аҳвол нисбатан яхшироқ бўлиши мумкин. Tunisia did pass a freedom of information law. Tunisda axborot erkinligiga doir qonun qabul qilindi yaqinda. Undan oldin qizg'in munozaralar ham bo'lib o'tdi. Mahalliy guruhlar, jurnalistik tashkilotlar, huquq himoyachilari ularda faol ishtirok etdi.
Xalq g'alayonlari Suriyada deyarli bir vaqtda boshlanganiga qaramay, hukumatning qo'li hozircha baland. Matbuot cheklangan. Internet axborot olish uchun yolg'iz manba rolini bajarmoqda. Namoyishlar fevral o'rtalarida boshlangan bo'lsa, shu kunga qadar ishonchli ma'lumot olishning imkoni bo'lmayapti. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Qirg'izistonda o'tgan oyki prezident saylovlari sarhisobi, bu jamiyatni qiynayotgan muammolar, qo'shni davlatlardagi ahvol. Saytimiz amerikaovozi.com mintaqaviy va xalqaro ma'lumotlar manbai. Amerikadan tortib Markaziy Osiyogacha qolaversa siz yashayotgan mamlakatdagi muhim o'zgarishlar. Bularni internetdagi sahifamizda yoritib boramiz. Amerika va yurtingiz orasidagi aloqalar, ular ortidagi sabab va omillar, tashqi dunyo siz va davlatingiz haqida qanday fikrda? Tahliliy maqola, intervyu va sharhlar bilan tanishasiz. Ularni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Dasturimiz davom etadi. Amerikada prezidentlik uchun poyga avjida. Saylovlar 2012-yilning 6-noyabrida o'tadi. Ungacha esa Respublikachilar partiyasi amaldagi rahbar demokrat Barak Obama bilan bellasha oladigan nomzodni tanlash kerak. Yangi yilning 1-oyidanoq shtatma-shtat saralash jarayoni boshlanadi. Bu jamiyat saylovlarga erta tayyorlanadi. Nomzodlar obdon elakdan o'tadi. Har bir da'vogar oilasi va tarjimai holidan boshlab dini va siyosiy qarashlarini tushuntirishi, omadan tushgan har bir savolga javob berish kerak. Jarayonni qizitadiganlar, ya'ni olovga moy sochib turadiganlar bu ommaviy axborot vositalari. Respublikachilar orasida yetakchilikni boy bermayotgan Mitromni nasroniylarning marmon oqimidan. Marmonlar Injildan tashqari yana boshqa kitoblarni ham muqaddas deb biladi. Yaratgan Isodan keyin ham elchi yuborgan deya ishonadi. Boshqa nasroniylar nazarida ular egri yo'lga kirgan odamlar. He is a genuine follower of Jesus Christ. Robert Jeffress, evangelchilar yetakchisi, Texas shtatida tanilgan ruhoniy, gubernator Rick Perry nomzodligini qo'llamoqda. Mitt Romney dedi Jeffress, haqiqiy nasroniy emas. Uning fikricha bunday odamlar prezidentlikka yaramaydi. Mormonlar nazarimda buzilgan nasroniylar to'dasi, ularning nomzodi to'g'ri yo'lga boshlamaydi. Jeffressning izohi shuki, marmonlar shaxsga sig'inadi. Xudo va uning o'g'li Isodan boshqaga ibodat qilish gunoh deydi u. Bu tuhmat deydi mana bu marmon. Uydirma gaplar xolos. Ko'pchilik amerikaliklar siyosat va din bir-biriga aralashmasligi kerak degan fikrda. Lekin bahs va tortishuvlar tinmaydi. Nomzodlar debatlarda bu masalani chetlab o'ta olmaydi. Rahbarlikka tanlanayotganimizda nomzodlarning diniga qarashimiz kerak degan qarash meni juda tashvishga soladi. Axir Amerikaga asos solinganida aynan mana shu narsa rad etilgan. Hokimiyatga saylanadigan shaxs e'tiqodi emas, yurti uchun nima qila olishiga qarab baholangan. Ommaviy so'rovlarda amerikaliklar dinning farqi yo'q deydi. Agar gap ekstremizm haqida ketmayotgan bo'lsa. Los-Anjeles ko'chalarida masalan odamlar shunday fikrda. Ekstremistlarga yo'q deyman dedi mana bu ayol. Ular hammani bir qolipga solishga va xuddi o'zidek fikrlashga undaydi. Men shaxsan bunga qat'iy qarshiman dedi u. Arizona shtatidanman. U yerda marmonlar to'lib yotibdi. Boshqa nasroniylardan farqi yo'q. Katolik, protestant, baptist, kimga nima? Romney hamma nasroniylarni ham ishontira olmasligi mumkin dedi din va siyosat bo'yicha tahlilchi Daniel Cox. Evangelchilar Respublikachilar partiyasining ajralmas qismi. Shunday ekan, bu o'ta taqvodor nasroniylarning qarashlari albatta katta ahamiyat kasb etadi. Respublikachi har 4 saylovchidan biri evangelchi. Ayova, Janubiy Karolina va Florida shtatlarida ular ayniqsa katta kuch. Agar Romney evangelchilarni haqiqiy nasroniyman, sizning siyosiy qarashlaringiz va qadriyatlaringizga sherikman deb ishontira olsa, marra uniki. Prezidentlikka da'vogar avval partiyaviy nomzodlikni qo'lga kiritishi, keyin esa umum mamlakat saylovlarida demokrat raqibi bilan kurashish kerak.
Amerikada prezidentlikka da'vogar hech narsadan istisno emas. Shaxsiy hayotidan tortib tarjimai holigacha. Respublikachi Herman Cain reytinglarda oldinda. Lekin bugungacha 4 ayol uni jinsiy bosimda ayblab chiqdi. Ularning aytishicha bu voqealar 1990-yillarda Herman Cain Amerika restoranlar uyushmasini boshqarayotgan paytda yuz bergan. Nomzod bu tuhmat va uydirma deydi. Lekin bu ayblovlar o'sha paytdayoq qayd etilgan. Amerika axborot vositalari diqqat markazida turgan bu masalaga yaqindan nazar tashlasak. Herman Cain tegajoqlikda ayblanayotgan birinchi amerikalik siyosatchi emas. Har saylovda ko'tariladi bu masala. 1990-yillarda u spitsa kompaniyasini yuritgan, keyinroq restoranlar uyushmasiga prezidentlik qilgan. Keyin hazilkashman meni noto'g'ri tushunishgan dedi. 1998-yilda AQSh sobiq prezidenti Bill Clinton Oq uyda praktikant qiz bilan don olishib, butun dunyoga sharmanda bo'lgan, ishdan olinishiga sal qolgan edi. Yana bir necha ayol uni jinsiy bosimda ayblagan. 2006-yilda Florida shtatidan saylangan kongressmen Mark Foley qo'l ostida ishlagan yosh yigitlarga behayo maktublar yuborib qo'lga tushgach, lavozimidan ketishga majbur bo'lgan edi. Ayollar huquq markazi xodimi Fatima Graves dediki, saylovchi menga ovoz bering degan odam haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishi kerak, shaxsiy va siyosiy. Jinsiy bosim oqibatlari, ishxonadagi vaziyat, qanday choralar ko'rilgani, amaldorlar o'zini qanday tutishi, bular juda muhim va nozik masalalar. Hammaga birdek ta'sir qiladi. Afsuski, biz odatda jinsiy bosimni yuzaki muhokama qilamiz xolos. Bu oddiy muammo emas axir. 20 yil oldin AQSh oliy sudiga ko'rsatilgan arbob Clarence Thomas Kongressda uzoq so'roq qilingan. Sabab uning qo'lida ishlagan Anita Hill nomzodni jinsiy bosimda ayblab chiqqan. Hozirga kelib Amerikada bunday harakatlarda aybdor deb topilgan odam og'irroq jazoga mahkum etiladi. Ish joylarida hamma maxsus kurslardan o'tish kerak. Jinsiy bosimni mudhish jinoyat deb biladigan amerikaliklar Kongressdan qonunlarni kuchaytirishni talab qilmoqda. Right now, quite frankly, a lot of women are just having. Hozir ochig'ini aytadigan bo'lsak, ayollarimiz ishi borligiga shukr qiladi. Shunday ekan, jinsiy bosimga chidashga harakat qiladi, og'iz ochmaydi. Jinsiy bosim jinoyat. Har yerda kuzatiladigan qonunbuzarlik bu. Oliy ma'lumotli ayollar uyushmasi deb nomlangan tashkilot yaqinda bu borada yangi hisobot chiqardi. Unga ko'ra, jinsiy bosim shu qadar keng tarqalganki, uni epidemiya deb atash mumkin. Herman Cain hech kimga jinsiy bosim o'tkazmaganman deb o'zini himoya qilmoqda. Axborot vositalari bunday ayblov bilan chiqqan ayollar aslida kim degan savolni o'rtaga tashlamoqda. Huquq himoyachilari nazarida bu noto'g'ri. Bu ayollar kim bo'lishidan qat'iy nazar ularning huquqlari buzilmasligi kerak deydi faollar. Gap nafaqat ularning or-nomusi, balki ertaga prezident bo'laman deb bong urayotgan shaxslarning axloqi haqida ketmoqda. Bali kontenangiz bo'lsa, ko'rsatuvlarimizni har kuni Aziyasatuch tizimi C-to'lqini 340 kanalda tomosha qiling. Efir vaqti va antenna parametrlari saytimizda. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglasangiz bo'ladi. Hotbir sistemasida har kuni kechki 10:00 da, Yamal 201 tizimida esa jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanal orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM'da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 8708 to'lqinlaridamiz. Jonli ravishda har kuni kech 7:30 da. Uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qaydasan Seattle, o'zbek xalqining bu yerdagi do'stlari. Amerikaliklar Yuri Gagarinni eslamoqda. Tafsilotlar dasturimiz davomida.
siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. O'tgan dasturimizda hikoya qilganimizdek, AQShning Seattle shahri Toshkent bilan birodar. Har bir joyni bozoriga qarab baholashadi. Dehqon bozorlari bu yurtda ham ommani o'ziga chorlaydigan maskanlar. Lekin Seattle shahri joylashgan Washington shtati nafaqat meva va sabzavotlari bilan, balki baliqchilik sanoati bilan ham tanilgan. Seattle Tinch okeani bo'yidagi shahar axir. Safarimizni Pike Place Market deb nomlangan katta bozordan boshladik. Maskanni aylanar ekanmiz, o'zini o'zbek xalqining do'sti deb biladigan ko'plab insonlarni uchratdik. Seattle Toshkent birodarlik uyushmasi a'zolaridan biri Helen Holter. Holter xonim sobiq jurnalist, hozirda sog'liqni saqlash sohasida ishlaydi. O'zbekistonga 1989-yildan beri borib keladi. Ilk bor safar qilganida o'sha paytda Kommunistik partiyaning birinchi kotibi Islom Karimovdan intervyu olgan. O'zbekiston rahbari o'sha davrga xos yutuq va muammolar haqida gapirgan. Respublika kelajagi porloq ekanini aytgan. Shuningdek, xalq oldida turgan murakkab muammolarni tilga olgan deya eslaydi Helen Holter. But I think that you need to have Shundan beri ko'p narsa o'zgardi. Toshkent Seattle orasidagi do'stona aloqalar mustaqillik yillarida yangi bosqichga kirdi. Bugun bir-birimiz haqimizda ko'p narsa bilamiz. Istak bor joyda imkoniyat ham bor, deydi u. Helen Holter madaniy almashinuvlar ahamiyatini yuqori baholaydi. Borish kelish, deydi u, xalqlarni yaqinlashtiradi, odamning dunyo qarashini kengaytiradi. Vatanga yangicha ilhom va bilim bilan qaytasiz. Ezgu ishlar qilgingiz keladi. I think Seattleites know a lot more about Tashkent and Uzbekistan. Seattle ahli Toshkent va O'zbekiston haqida yaxshi biladi. Men Montana shtatida katta bo'lganman. Keyinroq Wisconsin shtatida yashaganman. U yerda siz haqingizda uncha bilishmasam, ammo Seattleda O'zbekiston desangiz, gap qay yer va qay elat haqida ketayotganini bilishadi, deydi u. Odamlar u yerda nima bo'layotgani bilan qiziqadi, kuyunadi, o'ylanadi, masala va muammolarni tushunishga harakat qiladi. Bu quruq gap emas, haqiqat, deydi u. Bir-birimizdan ko'p narsa o'rgansak bo'ladi. Yordam haqida gapirganida unga Amerikaning o'zi ham bugun qiynalayotganini, Seattledagi o'ziga to'q shaharda ham moliyaviy yetishmovchilik sezilayotganini eslatdik. Odamlarning boshqa xalqlar haqida o'ylashga imkoni bormi? We are struggling and I've been in Seattle 30. Albatta, bugun hech kimga oson emas, deydi u. Avvalo o'z tirikchiligimiz ustida qayg'uramiz. Bola chaqa, ish, uy joy degandek. Amerika iqtisodi qiyin bir ahvolda ekan, muammolar Seattleni ham chetlab o'tmayapti. Lekin biz bu bilan chet eldagi do'stlarimizni unuta olmaymiz. Yangi loyiha va dasturlar haqida o'ylayapmiz. And even think about
about other places beyond our borders, such as Uzbekistan. Uning fikricha, ekologiya, salomatlik, texnologiya va ta'lim hamda boshqa sohalarda malaka oshirish uchun O'zbekistondan ko'proq kadrlarni bu yerga olib kelish kerak. Va o'z navbatida Seattle mutaxassislarini O'zbekistonga yuborib tajriba almashish uchun imkoniyat yaratib berish lozim. I think by simply opening up doors. Seattle Toshkent birodarligi deganda men shunday ezgu ishlarni tushunaman. Hamkorlik uchun eshik ochilgan. Hamma ishlarimiz ham samara bermasligi mumkin. Bu tabiiy. Xalqlar bir-birini tushunishi, ayniqsa rahbarlarimiz til topishi oson emas. Birodarlik aloqalari o'rnatilgan paytda sovuq urush tugamagan edi. Lekin bunga haddimiz chiqqan. Siyosiy hamkorlik silliq kechmaydi. Lekin biz Toshkent va butun O'zbekiston xalqi bilan yaqindan ishlaylik. Muammolarga birga yechim topaylik deymiz. Yaxshi niyat yarim mol. Hamma narsaning yo'lini topsa bo'ladi, dedi Helen Holder. Mana shunday ijobiy fikrda yurganlardan yana biri Toshkent Seattle birodarlik uyushmasi raisi Dan Peterson. Xizmat ko'rsatgan pedagog, hali ham dars beradi. We are on one very small planet. Xalqaro aloqalar qanchalik mustahkam bo'lsa, deydi u, dunyo shunchalik tinch va farovon bo'ladi. Hamjihatlik bir-birimizni yaxshiroq bilishdan boshlanadi, deydi u. Birodar shaharlar degan narsa sayyoramizning u chetidagi bir joyning bu chetidagi bir joy bilan yaqindan aloqada ekani, deydi Dan Peterson. Har safar O'zbekistonda bo'lganimda yoshlar o'zgarib borayotganini sezaman. Ular zamondan, o'zidan va boshqalardan ko'p narsa talab qiladi. Hayotga yangicha ruhda yondashadi. Xotin-qizlarning roli oshib borayotgani ham yaqqol ko'zga tashlanadi. Mana shuning o'zi nazarimda katta bir o'zgarish. Iqtisodiy jihatdan fuqarolar orasida tafovutni sezmay iloji yo'q. Kimdir boyigan, kimdir qashshoqlashgan. Yana bir o'zgarish shaharlarning ko'rinishi. Bunyodkorlik qanchalik avjida ekanini ko'rib yoqa ushlaysiz. Bir narsani tan olish kerak. O'zbekistonni O'zbekiston qiladigan bu uning odamlari. Naqadar mehmondo'st, naqadar samimiy. Bu xususiyatlar bizga begona emas. Great contrasts in different cities. Seattle bag'ri keng shahar. Toshkent yoki O'zbekistonning boshqa shaharlari singari qadimiy emas. Vujudga kelganiga hali 150 yil ham bo'lmadi. Lekin bu hududda minglab yillar davomida hindu qabilalari yashagan. Ularning ajdodlari bugun ham shu yerda oramizda, dedi Dan Peterson. Seattle mana shu qabilalardan birining yetakchisi bo'lgan. Amerika bo'ylab ko'plab shtat, shahar va tumanlar nomi aslida hindu ism yoki so'zlardir. 100 mingdan ortiq aholiga ega bu shaharda dunyodagi barcha elat va din vakillarini uchratasiz. Shahrimizda bizning hisobimizcha kamida 300 o'zbekistonlik bor. Biz ular bilan aloqada bo'lib turamiz. Madaniy kechalar va yig'inlar o'tkazamiz. Ko'pchilik albatta bu yerga ish yoki o'qish deb kelgan. Muhojirlarga oson emas. Yangi hayot boshlash, ayniqsa oilalar uchun qiyin. Odamlar bir-biriga yordam beradi. Mana biz bormiz. Seattle Toshkent birodarlik uyushmasi yuzlab a'zolarga ega. Nafaqat o'zbeklar va amerikaliklar, balki boshqa yurtlar kelgan, masalan, Markaziy Osiyoning boshqa mamlakatlaridan kelib, bu yerda istiqomat qilayotgan odamlar. Qozoq, qirg'iz, afg'on, turkman, rus, yahudi, Navruz bizni bir joyga to'playdigan ajoyib ayyom. Osh damlaymiz, bir davrada o'tirib dardlashamiz. Farzandlar bir-birini taniydi. Musiqa, raqs, urf-odatlarimizni aks ettiruvchi tomoshalar. Amerikaga kelib o'qish yoki ishlash umidida yurganlar ko'p. Lekin Dan Petersonning bizga aytishicha, Seattle Toshkent birodarlik uyushmasi bu masalalarda homiylik qilmaydi. Umuman immigratsiya masalasiga aralashmaydi. Lekin Seattlega yo'lingiz tushsa, biz shu yerdamiz, deydi u. Seattle'da 20 yildan beri yashab kelayotgan Margaret Hopstein aslida Toshkentning Labzak mahallasidan chiqqan ekan. O'g'lini shu yerda katta qilibdi. O'zi bugun Seattle shahar hokimiyatida ishlaydi. Yordamga muhtoj oilalar bilan shug'ullanadi. Bugun Margaret asosan ingliz tilida gaplashishni ma'qul ko'radi. O'zbekistonda o'qituvchi bo'lgan, lekin 45 yoshida Amerikaga kelib, hayotini yana noldan boshlagan. Taqdir sizni qayerlarga tashlamas, qanday sinovlar bilan yuzlashtirmas ekan, deydi u.
Ярмам Ташкент, ярмам Сиэтл. Буны турмушымда хам, ишимда хам сезаман, дейді о. Шахарлар, мамлекетлер орасты фарқ бордыр, ама инсонлар хар ерді бір истек білен яшайды. Тынчлик, саламатлик, тоқлик ва бақт. Яхшылик ва умид. Инсонятны шу нарса боғлап тұрады. Мехнат қылсам, орзумге етаман деп яшайсыз. Хайотымдан миннадорман, лекен бунинг үшін тынымсыз харекет қылыш керек, деді Маргарет Хопштейн. Америкадаги хайот қувончилари ва ташвишлари ҳақида келгуси сафар мана бу оила билан суҳбатлашамиз. Лола ва Антон, фарзандлари Тамара ва Тимур. Мы все равно узбеки. Никуда от этого не денешься. Она ватан сағынчыда яшайотган. Аммо бу юрт тақдим этган имконият ва синовлардан ўтиб, келажак ўз қўлимизда деб ишонадиган янги америкаликлар. Ўзбекистонлик америкаликлар. Тафсилотлар келгуси дастуримизда. Чикаго шахрадаги Адлер номли планетарий 1930 йилда ачилган. АҚШдаги биринчи шундай иншоот. Фазовий кашфиётлар самодаги муваффақиятларни ўзида мужассам этган. Яқиндан бошлаб эътиборни халқаро майдонда ютуқларга ҳам қаратмоқда. Хусусан ўтган 50 йиллик тарихга. Фазовий изланишлар сиёсий рақобат эмас, илм фанга асосланиши. Инсоният олға қадам ташлаш учун замин яратиш керак, деди планетарий ходимлари. Улар бунда совет космонавти Юрий Гагарин хиссасини алоҳида эътироф этади. Думитру Дориан Принарио ўша оламшумул воқеаларни яхши эслайди. 1961-йилда Руманияда 8 яшар бола эди. Опам ва онам билан уйда эдим. Ҳаммамиз радио эшитган эдик. Радиодаги дастур тўсатдан тўхтатилди-ю, муҳим хабар берилди. Биринчи инсоннинг космосга учгани ҳақида. Юрий Гагаринның фазоны запт еткені бұттың инсонияты үшін бұйық ютық болген. Совет ұтфақыты бұ қадысы кәтті тантаны білін шоланген. Юрий Гагарин чегерелеріні, атмосферадагі чегерелеріні кесіп өткен. Гагарин бұ румын болеге күчі ғайрат ва илхон беріп, 20 ел өткеш Принарио Совет ұтфақының Союз ракетасты фазоге үшті. Румынияның бірінші ва қазірге қадар ягионы космонавты. Гагарин парвозининг аҳамиятини эстан чиқармаслик керак. Джеймс Эндрюс Айова университетида Россия тарихи профессори. Унга кўра, Совет Иттифоқининг биринчи сунъий юлдош Спутникни фазога чиқаргани, сўнгра 3 йил ўтиб Гагарининг парвози АҚШ учун жиддий зарба бўлган. Шундан кейин Америка фазони кашф этишга киришди ва катта муваффақиятларга эришди. Гагарин хайкали Москва шахридан соғы. Ушу пайткечи америкаликларнинг фазодаги ютуқларини акс этирган кўргазмадан доимий ўрин олди. Парвоздан ярим аср ўтгач. Энди бу бюст доимий тарзда шу ерда туради, деди бу маскан ходимлари. Нафақат Совет Иттифоқи ва АҚШ ўтмишда эришган ютуқлар, балки ҳозирги вақтда халқаро саҳнада космос масаласида нималар бўлаётганига эътибор қаратамиз. Масалан, хусусий сектор ҳиссасига. Hozirda Birlashgan Millatlar Tashkilotining fazodan tinch maqsadlarda foydalanish qo'mitasini boshqarayotgan Prinario tadqiqotlarning kelajagi porloq dedi. Bu so'nggi cho'qqi emas albatta. Kelajakda bizni Mars, Quyosh sistemasi, boshqa sayyoralar kutmoqda. Yaqinda AQShning NASA kosmik tadqiqotlar agentligi eski fazo kemalarini bu planetariyga topshirdi. Odamlar ular bilan yaqindan tanishish uchun Chicagoning yangilanayotgan va fazoviy fanlar markaziga aylanishi rejalangan bu maskan butun dunyo bilan hamkorlik qilishga tayyor. Amerika ovozi har yili o'z kalendarini taqdim etadi. Uni dunyo bo'ylab o'z muxlislarimizga ulashamiz. 2012-yilgi taqvim tayyor. Unda biz sizni bu xalq sevib nishonlaydigan bayramu ayyomlar bilan tanishtiramiz. Olishni istasangiz, adresingizni elektron manzilimizga yuboring. Sovg'amiz siz tomon yo'l oladi. Kunning muhim yangiliklari bilan saytimiz va kundalik radio eshitirishlarimizda tanishtirib boramiz.
Dasturimizning yakunlari ekanmiz. Sizga tinchlik, xotirjamlik va sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizda shodlik, baraka va xushxabar armasin. Vashingtondan men Navbahor Imamova. Yaxshi dam oling. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.